assalomu alaykumublo youtube kanaliga xush kelibsiz sizlar bilan men kamina quvonchbek bugun sizlarni e'tiboringizga toshkent shahrining sergeli tumani qo'yliq besh massivida joylashgan birinchi qavatdagi xonadonni ko'rsatib o'tamiz mana shu ekraningizda ko'rib turgan xonadon bugun sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan taqdim etmoqchi bo'lgan xonadonimiz bo'ladi xonadon judayam chiroyli qilib yuz foiz ta'mirlab qo'yilgan va xonadonni egalari aynan mana shu uyni ta'mirlash bilan ham shug'ullanganligi uchun uyda juda yam sifatli materialrdan foydalanib aql bilan ish ko'rilgan biz hozir xonadondamiz hozir tashqi tarafiga chiqib tashqi tarafidan xonadonni sizlarga to'liq tushuntirib beramiz aynan mana shu xonadondan biz xonadonning orqa tarafidagi eshigiga chiqqanmiz bu orqa hovlisi hisoblanadi bu yerda salkam ikki sotixga yaqin yer maydonlari bor mana shunaqa yer maydonlari bor bir tarafimizdan esa metro stansiyasi o'tgan bu katta xalqqa yo'li betonkamiz hisoblanadi o'nga ketadigan bo'lsak sergeliga ketamiz chapga ketadigan bo'lsak qo'yliq tarafga ketamiz biz hozir turgan joyimiz qo'yliq besh massifi hisoblanadi mana shunaqanki 9 e, metrga 20 metrlarni tashkil qiladigan yeri maydonlari bor orqa tarafidan ham bu yerga avtomobil olib kelsangiz bo'ladi bir qancha daraxtlar ekib qo'yilgan mana ko'rib turganingizdek qo'shnilaringiz ham judayam chiroyli qilib xonadonlarni bezatib olgan siz ham ana shu holatida juda judayam go'zal qilib bezatib qo'ysak bo'ladi xonadonning o'ziga to'xtaladigan bo'lsak birinchi qavatda joylashgan aytib o'tganimizdek oldi taraflari naves qilib qo'yilgan va mana shu joydan xonadon bir metr yuqoriga ko'tarilgan holatida xonadonga tashrif buyurishimiz mumkin judayam go'zal qilib ta'mirlab qo'yilgan ko'rib turganingizdek xonadon 3 e, ta işte xonadan iborat 2 ga 6 bo'lgan balkon qismlari bor 100% ta'mirlab qo'yilgan biz xonadonning hozir orqa tarafida turibmiz bu aytib o'tganimizdek orqa hovlimiz bo'ladi mana shunaqangi yana plashadка qismimiz bor mana bu joydan esa xonadonning podval qismiga tushib ketishimiz mumkin mana bu esa пожарный вход hisoblanadi bu ham mana shu xonadon egalariga tegishli joy xonadonni o'ziga kiradigan eshiklarimiz mana shunaqangi temir eshiklar o'rnatib qo'yilgan deraza romlariga to'xtaladigan bo'lsak plastik profildan foydalanilgan va undan tashqari mana bunaqangi декоративный qilib juda yam go'zal qilib xonadon bezatib qo'yilgan qarang bismillahi rohmoni rohiym xonadonga tashrif buyuramiz demak xonadonimizni hovli qismidan mana xonadonga ham tashrif buyurdik biz hozir turgan joyimiz bu koridor hisoblanadi mana shu koridor aslida yani bu yerda balkon bo'lgan balkon qismi olti metrga ikki metrni tashkil qilganligi uchun ya'ni eni ikki metrni tashkil qilganligi uchun ikkiga bo'lib qo'yishgan bu tarafimizda oshxonamiz joylashgan bo'lsa bu joyimiz bizada koridor vazifasini bajaradi orqa hovliga chiqadigan eshiklari bor va orqa hovliga qaragan derazalari bor va undan tashqari xonadonga tashrif buyurganimizdan so'ng chap qo'limizda shkaflar qilib qo'yilgan bu yerda oyoq kiyimlarni taxlab qo'yishimiz mumkin va kiyimlarimizni ham taxlab qo'ysak bo'ladi va undan tashqari ko'chaga chiqishdan oldin qarab o'tadigan oynalarimiz ham bor yerlarga to'xtaladigan bo'lsak laminat to'shalgan bu taraflariga mana bu joyimiz kafel bo'ladi va undan tashqari xonadonda to'pli pol tizimi o'rnatib qo'yilgan электрический теплый пол tizimlaridan xonadonda foydalanilgan eshiklarga to'xtaladigan bo'lsak mdf eshiklarimiz o'rnatib qo'yilgan mana patologimizda mana shunaqangi qandillarimiz bor xonadonda aytib o'tganimizdek to'pli pol tizimlari o'tqazib qo'yilgan ya'ni mana bu oshxonamizda yotoqxonalarda теплый пол tizimlari bor demak xonalarga to'xtaladigan bo'lsak biz hozir balkon qismida bo'lganligimiz uchun hozir koridorga chiqamiz asli koridorga aslida mana domning padyezd qismidan kirib kelganingizdan so'ng mana bu qismi koridor hisoblanadi bu mana bu joyda padyezdning eshiklari joylashgan ikkita eshik qilib qo'yishgan demak xonalarga to'xtaladigan bo'lsak mana yani shu koridordan kelganimizdan so'ng o'ng qo'limizda bizda mehmonxonamiz joylashgan u yerdan balkonga chiqishimiz mumkin va orqa hovliga chiqib ketishimiz mumkin demak chap qo'limizdagi xonamiz bu yotoqxona hisoblanadi demak to'g'riga o'tadigan bo'lsak chap qo'limizda bu yerda bolalar yotoqxonasi joylashgan demak bu tarafiga o'tadigan bo'lsak koridor davom etadi va bu yerda ovqatlanib o'tiradigan xol qismimiz va oshxonaga chiqib ketishimiz mumkin undan tashqari mana bu to'g'rimizdagi bu alohida yuvinadigan xonamiz dush holatiga keltirib qo'yilgan barcha sharoitlarga ega atroflari kafel qilib qo'yilgan bu esa hojatxonamiz hisoblanadi kengina qilib qo'yilgan bu tarafimizda aytib o'tganimizdek xol qismi va oshxonalarimiz bor endi xonalarni sizlarga to'liq tushuntirib o'tamiz asosan uy egalari mana bu orqa tarafidan xonadonga tashrif buyurishar ekan ya'ni mana bu orqa tarafdan bu yerda avtomobilnir kirgazib bu yerda qoldirib mana shu joydan xonadonga tashrif buyuramiz demak e, zalimizga to'xtaladigan bo'lsak uch yuz saksonga besh yuz saksonni tashkil qiladigan kattakon zalimiz bor ikki tomonga qaragan mdf eshiklari bor juda judayam go'zal qilib ta'mirlab qo'yilgan o'rtada qandilni o'rnatish o'rnatib qo'yishgan va atroflarida esa svetilliklari bor devorlarimizda esa bejirimgina bo'lgan обойlardan foydalanilgan xonadon теплый пол tizimlaridan tashqari davlat tomonidan o'rnatib qo'yilgan mana bu radiatorlar orqali ham isitiladi plastik turbalar mana shu radiatorlarga o'tkazib qo'yilgan ya'ni zanglamaydi zang suvlar xudo xohlasa bo'lmaydi bu davlat tomonidan hali beri qo'shilmasa-da, xonadon issiqini bo'lib turibdi chunki aytib o'tganimizdeй теплый пол tizimlari xonadonda o'rnatib qo'yilgan endi oshxonamizga to'xtaladigan bo'lsak oshxona mebellarimizni ko'rib olaylik barcha sharoitlarga ega ko'rib turganingizdek ya'ni ikki metrni tashkil qilganligi uchun кухня mebel to'liq joylashgan orqa hovlisiga qaragan derazalari bor va mana bu koridorchaning o'zi ham unumli foydalanilgan bu yerda ham yana shkaflari bor yuqori taraflarida ham bemalol bundan foydalanishimiz mumkin xonadon egalari mana bu joydan suvdan foydalanishar ekan suv baklashkalari pastda joylashgan bo'lsa kullerni mana bu joyda o'rnatib qo'yishibdi siz ham aynan shunday foydalansangiz bo'ladi gaz plitalari o'rnatilgan rakveralar o'rnatib qo'yilgan va вытяжкаlari bor remontlari ham juda ham chiroyli qilib mana shu xonadonga mos qilib qo'yilgan bu tarafimizdagi devorimiz esa kafeldan qilib qo'yilgan ekan bu taraflarimizda esa MDF dekordan foydalanilgan xonadon egalari mana shu joyda o'tirib ovqatlanishar ekan bemalol televizorlar tomosha qilishar ekan ko'rib turganingizdek juda judayam go'zal holatiga keltirib xonadon bezatib qo'yilgan hozir теплый pol ishlab turibdi man buni his qilyapman теплый полni esa mana bu televizorni ostidagi pult orqali boshqarishligimiz mumkin ekan juda judayam go'zal qilib ta'mirlangan xonadon mana bu joyda хоlodilniк o'rnatishgan xonadon egalari siz ham mana bu joyda холоdilниkni joylashtirishingiz mumkin bu aslida oshxona bo'lgan so'ngra oshxona balkon qismiga o'tkazilgan va mana bu joy hol qismida qolgan devorlarimizga to'xtaladigan bo'lsak mdf dekordan foydalanilgan ekan va mana bunaqangi ой shkaflari bor gap bo'lishi mumkin emas va undan tashqari mana bu joydan ham unumli foydalanishibdi bu yerda ham shkafcha qoldirib ketishibdi ortiqcha buyumlarimizni saqlab qo'ysak bo'ladi Bu aytib o'tganimizdek koridor qismimiz bu esa bitta yotoqxonamiz bu bolalar yotoqxonasiga ajratib qo'yilgan domning oldi tarafiga qaragan derazalari bor derazalar ostida radiatorlar o'rnatib qo'yilgan va devorlarga to'xtaladigan bo'lsak mdf dekordan foydalanilgan ekan mana shunaqangi yotoqxonamiz o'rtada qandil o'rnatilgan va mana shu qandil xonadonni yoruqqina qilib turibdi pollariga ham bu yerda manimcha laminat to'shab qo'yilgan biz toshkent shahrining sergeli tumanida joylashgan qo'yliq 5 dagi uch xonali domni ko'rsatib o'tmoqdamiz birinchi qavatda joylashgan orqa taraflarda ko'rgan bo'lsangiz ikki sotixga yaqin bo'lgan yer maydonlari bor u yerdan ham foydalansangiz bo'ladi xonadon 100% foiz judayam go'zal qilib ta'mirlab qo'yilgan to'g'ridan to'g'ri -tuğru, mana shu xonadon egalariga bog'lanib mana shu xonadonni sotib olishingiz mumkin bu yerda maklerlar ishtirok etmaydi sizlar bilan uzblok youtube kanali va kamina quvonchbek bo'ldi keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling